Water System jamoasi sizlarga 3 ta top filtrni tavsiya qiladi. Birinchisi, ichimlik suvi uchun 8 bosqichli filtrni taqdim etamiz. Zang, xlor va og'ir metallarni samarali tozalaydi. Suvni foydali moddalar bilan boyitadi. Suv ta'mini yaxshilaydi va noxush hidlarni bartaraf qiladi. Ikkinchisi, 3 bosqichli sistemamiz. Butun uyingiz uchun tayyor yechim. Kvarts qum kir va zanglarni ushlab qoladi. Aktiv ko'mir hidlarni va har xil mazalarni bartaraf qiladi. Ion almashuvchi смола, ya'ni kationit, qattiqlikka qarshi kurashadi. Uchinchisi, ya'ni eng manfaatlisi, 5 litr soatiga ishlab chiqarib beruvchi teskari osmos zavod va fabrikalar uchun tozalash tizimi. Suvni tuzlar, og'ir metallar va bakteriyalardan samarali bartaraf etadi. Oziq-ovqat, kimyo va farmatsevtika sanoati uchun ideal yechim. Ishonchli membranalar, tejamkor nasos va avtomatik boshqaruv, tinimsiz ishlash va doimiy toza suv kafolati. Batafsil ma'lumot uchun quyidagi raqamlarga murojaat qiling. Water System sizga faqat eng yaxshisini ravo ko'radi.